Yaxshi bola. Shu bola bilan bir ko'rishib qo'ying. Yaxshi-da, mana aka. Rahmat. Yo'q, yo'q, hozir. yo'q, pul kerak emas. Bugun non tekin. Tekin? Rustamboy sharofati bilan haftada bir marta tekinga non tarqatamiz. Gap yo'q lekin. Qalbi ham boy ekan, a? Shunaqa. Rustamboy bilan o'zi nimaga ko'rishmoqchi edingiz? A. Bundan buyog'iga mahallada ikkita boy bo'ladi. Bittasi Rustamboy bo'lsa, ikkinchisi Umidboy. Umidboy, ha. Shuni aytib bir qo'lini olib qo'yay Rustamboyni. Yaxshi, boylar ko'paysin. Rahmat. Sog' bo'ling. Rustam aka, O, siz Samarqanddan so'rashyapti. Berchi. Eshitaman. Ha, yeb ko'rdim, kolbasani mazasi yaxshi. Faqatchi, sevimli Samarqand yozuvini sal kattaroq chiqaringlar. Keyin ruxsat. Ha, sotuvga chiqarsanglar bo'ladi. Xo'p. Tushunmadim. Rustamboy non